Bir tentek sizni undan qarzingiz borligini yozibdi. Saroyga chaqirdik. Bir miqdor pul berdik. Ammo ketmadi. Hozir qayerda? Shu yerda hukmdorim. Taklif qiling. Xo'p bo'ladi. Faysal afandini chaqiring o'g'lim. Qani, dardingizni aytingchi. Hukmdorim, mendan qarzingiz bor. Sizdan nega qarz olganman? Hukmdorim, men savdo-sotiq bilan shug'ullanardim. Xonavayron bo'ldim. Bu o'zimgacha qarzga botdim. Har kuni tunda uxlashdan avval Allohga duo qilaman. O'g'lim, hukmdorimiz qarz qayerdan kelganini so'rayaptilar. Aytganimdek, har kecha yotishdan avval Allohga duo qilaman. Kecha tunda tushimda Hazrati Payg'ambar alayhi salatu vasallam afandimizni ko'rdim. Sallallohu alayhi vasallam. Ular menga Hamidimizga ayt. Har tunda aytadigan salovat va salom va zikrni kecha aytishni unutdi. Borib ehtiyojingni undan so'ra dedilar. Nima dedilar? Hamidimiz Nima dedilar? Yana qaytaringchi. Hamidimiz Oling, birodar. Nima dedilar? Yana bir marta ayting. Hazrati Payg'ambarimiz tushimda menga Hamidimizga ayt. Oling. Yana bir qaytaring, birodar. Hamidimiz. Oling, birodar. O'g'lim, shuncha olganingiz yetmaydimi? Yetadi, posho. Hoziroq qarzlarimni uzaman. Salomat bo'ling. Hukmdorim, sal qolsa bor budingizni olib ketardi. Nimalar deyapsiz, posho? Vallohi billahi, butun boyligimni, saltanatimni so'rasa ham berardim. Kecha tunda ishladik, posho. Ish joyida uxlab qolibmiz. Salovatni unutmas. Ayb ish qildik, posho. Alloh afv etsin.